Yolg'on katta gunoh bo'lishi bilan birga undan ham kattaroq zarar keltiradigan holatlarda istisno tariqasida dinimizda yolg'on ishlatishga ruxsat berilgan. Ya'ni yolg'ondan ko'ra zarari jamiyatga, mu'min musulmonlarga katta bo'ladigan 3 holat bor. Mana shu 3 holatda yolg'onga shartli ravishda qisqa bir chegarani ichida ruxsat berilgan. Shulardan biri urushib qolgan taraflarni yarashtirish uchun. Mu'min musulmonlar o'zi aslida urushishlari kerak emas. Lekin istig'jon holat har xil urush janjal chiqib urushib qolishdi. Arazlab qolishdi. Arazlashini gapi shu yolg'on gap. Nimadir bo'lgan, oralardan gap o'tgan. Janjal, adovat qo'zildi. Shunda shu taraflarni yarashtirib qo'yish uchun yolg'on gapirsa ruxsat bor. Yolg'onni lekin faqat yaxshilikda gapirish kerak. Maqsad ikki tarafni yarashtirib qo'yish. Borib, sizlar urushib qolganingizlar, men hech ishonmadim, chunki sizlar bir-biringlar men yaxshi edinglar. U siz yomon ko'rayotgan odam sizni men doim maqtaganini eshitganman degan va o'xshagan gaplarni gapiradi. Bilmadim, men bir shaytonmi yo bir orta odam sizlarning oranglarni buzdimi? Bo'lmasa meni tushunchamda hech urushishinglar kerak emas edi. U odam hozir ham sizni bir narsa deyotgani yo'q deb ikki tarafni ham nima qiladi? Yumshatadi. Yaxshi gap gapiradi. Yaxshi gap gapirib, yumshatib, ichida o'shnaqa yo'q gap bo'lishi mumkin. Lekin maqsad nima? Maqsad shu janjallashib qolgan, bir-biridan ko'ngli qolgan tarafni ko'nglini isitib, avvalgiday bir do'st, yor, birodar qilib yuborish. Agar shu bo'lmasa, ikkita odam urushsa, shu ikkita odamning orqasidagi oilasi, urug' aymog'i, qabilasi hammasi urushadi. Shularni urushi davom etaversa, shuningga aylanadi. Xo'p, bu yerda ikkita qabila ketdi. Bu yerda ikkitasi urushsa, uni orqasidan yana ketadi. Ana shuning oqibatida jamiyat faqat bir-biridan o'ch oladigan to'dalarga aylanib qoladi. Buni yomonligi mana shu tarafdan. Shuning uchun dinimizda ruxsat berilgan. Mayli, yolg'on o'zi yomon narsa, juda qoralangan narsa, lekin bu undan ham yomon. Shuning uchun tuzatish ma'nosida ularni yarashtirish ma'nosida yolg'on gapiruvchiga ruxsat. Ikkinchisi urushda. Urush bo'lib turibdi, dushman bostirib kelgan. Qirg'in barot jang. Lekin bir og'iz, ikki og'iz o'sha dushmanga yolg'on ishlatsa yengiladi dushman. Vatanni, ozodligi himoya qilinadi. Aholini hurriyati himoya qilinadi. Dushman daf bo'ladi. Ana shuni, demak, dushmanni daf qilish, vatanni himoya qilish, o'z xalqini mudofaa qilish maqsadi bilan dushmanga yolg'on gapirishga ruxsat berilgan. Xandaq urushida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari shu narsani qo'llaganlar. Dushmanlar o'rab turibdi, Madina munavvarasi qamalda qolgan. Nihoyatda og'ir holat. Shunda Allohning bir hikmati bilan bir odam "Men musulmon bo'ldim" deb kelib qoldi. Yangi musulmon bo'libdi. Shuning uchun uni musulmonligini narigi taraf bilmaydi. Rasululloh o'tir deganlar, "Yaxshi, sen musulmon bo'lsan, endi bir ish bor." Nima ish? Savob bo'ladi juda, sen sekin borganda anolarga xabar olib, ko'rib, o'tib bilmaganday bo'lib, ularni qo'rqitdi. Mana yahudiylar sizlar bilan birlashgan ekan, va'da berishgan ekan, musulmonlarga qarshi biz ichkaridan daf qilamiz deb. Endi hozir aynishib qopti degan. Deb hammasini o'rgatganlar. Haligi odamni borib yahudiylarga bir gapirib, qurayshliklarga bir gapirib, ikkovlarini urushtirib qo'yib, oxiri nakada bular bo'lmaydi deb turishib chiqib ketgan. Mana shunaqa holatlarda, demak, yolg'on gapirishni ruxsati bor ekan. Bu ikkinchi tarafi bo'ladi. Uchinchisi er-xotinni yarashtirish uchun. Er-xotin bir-biri bilan aloqalarini tuzatish uchun ham yolg'on gapirishlariga ruxsat bor. Bu ham haligi ma'noda, faqat yaxshi ma'noda. Haddan oshmasdan,
Er xotinning orasidagi munosabatlar shunaqa bo'ladi, janjal tez-tez chiqib turadi. Chunki doim bir-biri bilan turgandan keyin kapchilik bo'ladi, asabiylashish bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu holat bor. Ana shunda bir xotinini, demak, qattiqchig'i qattiqroq chiqqanda er bir-ikki og'iz yolg'on gapirib uni yupassa ruxsat. Aksincha ayol ham eriga shunaqa bir oralarini tuzatib olish uchun bir-ikki og'iz yolg'on gapirsa ruxsat. Chunki bu bo'lmasa oilalarning turg'unligi bo'lmaydi. Mustahkamligi qolmaydi. Ana shu ma'noda, demak, bizni dinimizda oila a'zolari, er-xotinlarning orasida oilani mustahkamligini saqlash maqsadida ham yolg'on gapirishga ruxsat berilgan. Endi yana bitta narsa bor. Uni xo'p, arabchasida ma'ariz deyiladi, ta'riz deyiladi. Bir gapni gapiradi-da, ikki ma'noni ko'taradi. Shunaqa gaplarni ishlatish bilan yolg'on gapirmasdan qiyin holatdan qutulib ketishga ruxsat bor. Qiyin holatdan qutulib ketish uchun ikki ma'noni ko'taradigan gapni gapiradi. Gapni eshitgan o'ziga keragini shu deydi, lekin gapirgan u emas, men boshqa narsani aytganman degan ma'noda gap bo'ladi. Mana shunaqa holatlar bo'lgan. Misol uchun bir vaqtlarda islom olamida katta bir fitna bo'lgan. Qur'oni Karimni maxluq deyish hamma uchun majburiyat qilib, ulamolarni majburlab ko'pchilikni ichida savolga tutib, maxluq desa qo'yib, yo'q desa oborib qamab urib, shunaqa holatlar bo'lgan. Shunda Imom Shofiyni olib kelishgan. Olib kelib, taftishlar keyin taftish qilib, qani siz aytingchi, nima bu? Qur'on, Injil, mana Allohning kalomlari maxluqmi, maxluq emasmi? Deganda, mana u to'rovini aytyapsizlarmi? Deganlar. Ha, desa, ha, bu maxluq deganlar. Ular endi o'sha Qur'on, Injil, Tavrot, Zaburni maxluq dedi deb xursand bo'lib ketishgan, Imom Shofiy panjalarini aytganlar. Shu bilan u kishi yolg'onchi bo'lmaganlar, lekin tahdiddan, qamoqdan, kaltakdan qutulib qolganlar. Mana shunga o'xshagan mashhur hodisalar bor islom olamining tarixida. Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafiy degan juda katta bir zolim askarboshi o'tgan. Umuman borgan yerida zulmni juda qattiq odamlarga o'tkazgan. Bir og'iz so'z uchun ham ko'pchilikni boshini olib tashlaydigan holatlari bo'lgan. Ana shunda sahobiylardan biriga o'zi do'q qilib so'ragan. "Men haqimda nima deysan?" degan. "U kishi san qosidsan" deganlar. Qosidsan deganda Hajjojni atrofida turgan nima hoshiyalari, odamlari, barakalla barakalla, mana sizni qosid dedi-ya, bu odil deganida, odil deganida deyishgan. Nima Hajjojni o'zi ilmli odam bo'lgan, asarlar sodda, bu mani zolim deyapti. Chunki qosid so'zi arabchada ham odil ham zolimni ishlatadi, lekin ishlatgan yeriga qarab belgilanadi. Ana o'z sodda odamlar shuni tushunishmagan, lekin bu bilgan. Sizlar odil deb tushunyapsizlar, lekin aslida bu mani zolim deyapti hozir. Degani haligi kishini sharofatidan, keyin zakovatini zo'rligidan jazolamasdan qo'yib yuborgan. Mana shunaqa holatlarda deydi ulamolarimiz, yolg'ondan qutulish uchun shunaqa ikki ehtimoli bor. Gaplarni gapirishi mumkin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari aytgan: "Inna fil ma'arizi lamanduhatan anil kizbi." Shunaqa ta'riz qilib, ishora qilib gapirishda yolg'onchilikdan qutulishning maydoni bor deganlar. Yolg'onchilikdan qutulishning maydoni bor. Hazrati Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallam bilan Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu hijrat qilib ketayotganlarida begona odamlar yo'lini to'sib chiqishgan. Abu Bakrni tanishar ekan haligida. "Hay Abu Bakr, oldingdagi kim?" desa, "Yo'lboshchim" deganlar. "Hodi." "Yo'lboshchim" deganda ular yo'l ko'rsatib ketadigan odam deb tushunishgan. Hazrat Abu Bakr meni hidoyatchim degan ma'noni aytganlar. Agar meni payg'ambarim desalar, ular darrov ushlashar edi, chunki ularning boshiga katta mukofot e'lon qilingan edi. Shuning uchun qutulish ma'nosida meni
yo'l boshchim deganlar, ular yo'l ko'rsatib ketadigan xodim deb tushunishgan. Hazrat Abu Bakr hidoyatchi, menga oxiratni, saodatni yo'lini ko'rsatuvchi payg'ambar degan ma'noni iroda qilganlar. Mana shunga o'xshagan demak holatlarda yolg'ondan qutulish uchun mana shu gaplarni aytishda ham shariatimizda ruxsat berilgan.